Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan noaniq integralga doir noan'anaviy misollardan ko'rib o'tamiz. Videoni ko'rishdan oldin like va podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang, chunki sizda kelajakda yanada qiziqarli misollar kutib turibdi. Demak, bugungi mavzuimizning nomi aniqmas integralni bo'laklarga ajratib integrallash. Bo'laklab integrallash emas, ya'ni boyagi integral u d v degan formulaga to'g'ri kelmaydi bu misolimiz. Bo'laklarga ajratib. Demak, misollardan ko'ramiz birdan. Integral x taqsim x plus 1 dx. Demak, mana mana shu funksiyamizni x taqsim x plus 1 funksiyamizni boshlang'ich funksiyasini topishimiz kerak. Lekin jadvalimizga, ya'ni boshlang'ich funksiyalar jadvaliga qarasak, mana bunaqa funksiya uchun boshlang'ich funksiya umuman berilmagan. Demak, nima qilamiz? Qanaqadir qilib mana mana shu ko'p qadimizni ikkita bo'lakka ajratamiz. Ya'ni suratdagi x ga 1 ni qo'shib, yana 1 ni ayiramiz. Natijada nima bo'ldi? Va shuni qalaylar, tepadagi ko'p qadni mahraj bitta asosga ko'ra, bitta mahrajga ko'ra ikkita kasrga ajratamiz. Ya'ni integral x plus 1 taqsim x plus 1 minus 1 taqsim x plus 1. Va buni hammasi dx. Demak, mana shunaqa kasrga ajratdi. Mana buni surat va mahrajini qisqartirsak, 1 minus 1 taqsim x plus 1 ko'rinish olyapti. Demak, bu mana bu funksiyani endi biz bemalol, integral olamiz. Ya'ni mana bunisi ham bizada jadvalimizda bor. Xo'sh, buni aloqada integrala degan bo'lsak, x minus logarifm x plus 1 plus c. Mana shunaqa ko'rinishga kelib qolar ekan. Demak, ikkinchi misolimizni ko'ramiz. Ikkinchi misolimiz integral dx taqsim x kvadrat minus 7x plus 12. Mana shunaqa ko'rinishdagi integral ekan. Xo'sh, bu integralimizni bo'laklarga ajratmasak biz integral olmaymiz. Ya'ni mana mana bu ko'p qat uchun bizda hech qanaqa formula yo'q. Agar ko'p qatimiz darajasi mana x deb ko'rib turganingizda birinchi darajasi mahrajda bo'lganda suratda hech qanaqa bo'lmasa, biz uni logarifm yordamida ishlab olsak bo'lardi. Lekin mana bu ikkinchi darajali ko'p qat uchun bizda hech nima yo'q. Shu uchun buning ko'rinishini integral a taqsim yo to'xtanglar, birinchi o'rinda ko'p mahrajimizni ikkita ko'paytuvchiga ajrataylik. Dx taqsim x minus 3 x minus 4. Mana shunaqa ko'p qatga ajraldi mahrajimiz. Ana endi esa bu ko'p qatimizni integral a taqsim x minus 3 plus b taqsim x minus 4 ko'rinishda yoza olamiz. Va chap tomonimizni o'ng tomonimiz bilan ayniyatligidan foydalanib, agar mana bularga umumiy mahraj berganimizda mana bu bizada hosil bo'lardi deya olamiz. Demak, bunga x minus 4 tadan berganimizda, bunga x minus 3 tadan berganimizda bizada hosil bo'lishi kerak ekan bu tomonimiz. Ya'ni yoza olamiz. A x minus 4 plus b x minus 3 teng. Bu yerda ko'rib turganingizdek, faqat 1 da o'zi turibdi. X da hech qanaqa darajasi qatnashmagan, demak, x ko'paytirilgan 0 plus 1 ko'rinishda yoza olamiz. Nima yemnaqganimizni hozir tushunib olasiz. Ko'p qatga qavslarimizni ochib olib soddalashtiramiz. Ax minus 4a plus bx minus 3b teng x ko'paytirilgan 0 plus 1. Xo'sh, x ga nisbatan yig'ib olamiz. X a plus b plus minus 4a minus 3b teng x ko'paytirilgan 0 plus 1. Ana endi ko'rib turganingizda ayniyat bo'lgani uchun x ta oldida koeffitsiyentlari bir-biriga mos deymiz. Ya'ni a plus b teng 0 va ozod xatlarimiz ham bir-biriga mos deymiz. Minus 4a minus 3b teng 1 ga. Mana shunaqa ko'rinishda egalladi. Bu yerdan biz birinchisidan bilamizki a teng minus b ko'rinishga olar ekan. Demak, a ni o'rniga minus b ni qo'yib ko'ramiz. 4 b minus 3 b teng 1 ga. Bu yerdan b teng 1 ga degan javobimiz chiqyapti. B 1 ekan, a esa minus 1 ga teng bo'lib qolyapti do'stlar. Ana ko'p qatimizda a va b sini topib oldik. Ana endi buni
Ana endi bunu benim alo yazarışımız ki integral minus 1 taksim x minus 3 plus 1 taksim x minus 4 dx. Ana endi bunu benim alo cadvalimizden faydalanıp boşluğun funksiyalarını topol uğramız. Yani 1 taksim x minus 3'ten bize gel minus logarifm x minus 3 funksiyamız çıkadı plus bunu sudanan logarifm x minus 4 funksiyamız çıkadı. Plus c'ni unutmaşımız kere. Ana endi bulan agar soddalashtirib olamansiz, logarifm x minus 4 taksim x minus 3 oxirida plus c bo'larkan. Yaxshi, keyingi misollarimizni ko'ramiz. Xo'sh, keyingi misolimiz integral x kvadrat minus 1 taksim x kvadrat plus 1 dx. Xoş, bu misolimizni birinchi ishlagan misolimizga o'xshatib olib, integral x kvadratimiz, yuqoridagi x kvadratimiz oldiga 1 qo'shib, 1 ayirib olamiz. Va mana bu oxiridagi minus 1 o'zimizni minus 1imiz. Taksim x kvadrat plus 1 dx. Mana bu ikkalasini soddalashtirib qo'ysak ham bo'ladi. Demak, bu narsadan integral x kvadrat plus 1 taksim x kvadrat plus 1 minus 2 taksim x kvadrat plus 1 ko'rinishiga kelib qoldi. Ana endi mana bu funksiyamizdan, mana bu funksiyamizdan 1 chiqishini bilamiz. Ayrilgan 2 x kvadrat plus 1 dx. Bu funksiyamizni ham yecha olamiz. Bu funksiyamizni ham yecha olamiz. Demak, mana bu 1imizdan x o'zi chiqar ekan, ayrilgan 2 arc tangens x plus c ko'rinishiga kelib qolar ekan. Ya'ni jadvalda bor qiymatlari funksiyalarimiz kelib chiqyapti bizda. Yaxshi, keyingi misollarimizni ko'ramiz. Keyingi misolimiz ham integral dx taqsim x kvadrat minus 4x plus 3. Demak, mana bu integralimiz ham boyagi ishlagan ikkinchi misolimizga o'xshab ketar ekan. Bu integralimizni ham birinchi o'rinda maxrajimizni ko'paytuvchilarga ajratib olamiz. Ya'ni x minus 3 x minus 1 ko'rinishiga keltirib oldik. Mana endi bu integralni integral a x minus 3 plus b x minus 1 ko'rinishida yozib oldik. Bu yerdan agar umumiy maxraj berganimizda a va b'larni soddalashtirganimizda mana bu holatga kelish kerak deb tasavvur qilamiz va bularga umumiy maxraj beramiz. X minus 3 tadan. Demak, a x minus 1 plus b x minus 3 teng bo'lish kerak ekan bizga. Mana bu yerda 1 turibdi. Har doimgidek x ko'paytirilgan 0 plus 1. Mana shu narsaga teng bo'lish kerak ekan. Bu yerdan ax minus a plus bx minus 3b teng x ko'paytirilgan 0 plus 1 ga. Boyagidek qolamiz, ya'ni x ga nisbatan a plus b plus minus a minus 3b teng x ko'paytirilgan 0 plus 1. Ana endi bu yerdan sistemaga olib kelib olamiz. Mos koeffitsentlarni tenglashtirish oqibatida, demak a plus b teng 0 ga va a minus a minus 3b teng 1 ga. Bu yerdan a teng minus b ligini bilamiz. B minus 3b teng 1 ga. B teng bo'lyapti minus 1 taqsim 2 ga. Demak a teng bo'lar ekan bizga 1 taqsim 2 ning o'ziga. Ana do'stlar, demak bu integralimizni endi sal boshqacharoq ko'rinishda yozsak bo'lar ekan. Integral 1 taqsim 2 x minus 3 plus kelinglar buni minus yozamiz. 1 taqsim 2 x minus 1 dx. 1 taqsim 2 ni integrallar ishimizda xalaqit bermasligini bilamiz. Chunki bular konstanta, konstanta esa integraldan tashqariga chiqib turadi. Boshlang'ich funksiya topayotgan paytimiz. Bu narsalarni hammamiz bilamiz. Demak, 1 taqsim 2 tashqariga chiqdi. Buni integrallaganimizda logarifm x minus 3 minus 1 taqsim 2 tashqariga chiqdi. Bunda ham logarifm x minus 1 plus c. Agar chiroyliroq ko'rinishda yozamiz desak,
1 taksim 2 logarifm x minus 3 taksim x minus 1 plus c. Yoki logarifm ilzosti x minus 3 taksim x minus 1 plus c ko'rinishda yozib qo'ysak ham bo'lar ekan. Demak, keyingi misolimizni ko'ramiz. Keyingi misolimizda integral dx taksim 4 x kvadrat minus 4 ko'rinishda ekan. Xo'p, mana mana bu 4imiz, mana mana bu 4imiz. Integraldan tashqariga chiqib turaveradi 1 taksim 4 bizaga xalaqit bermaydi, chunki bu konstanta, konstantani esa integralni tashqariga chiqarsak bo'ladi. X kvadrat minus 4 esa x minus 2 x plus 2 ko'rinishda. Demak, do'stlar, mana shu misolimiz sizlar uchun praktikum bo'la qolsin. Bu do'stlarimiz bu misolimizni opisaniyaga kirib, Telegram kanalimizga qo'shib, yechimini Telegram kanalimizda topishingiz yoki yechimini o'zingiz yecha olsangiz Telegram kanalimizga tashlashingiz mumkin. Darsimiz shundan iborat edi. Rahmat.